Bir yigit otasidan shikoyat qilib Rasulimiz alayhissalomni oldilariga bordilar. Shikoyatini qarang, aytdilarki, kelgan yigit: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, otam mani topib kelgan hamma molimni ishlatib yuboryapti", dedi. "Butun moli dunyoyimni ishlatib yuboryapti. Bunga haqqi bormi?" dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, "Otangni chaqirib kel." Borib otasini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chaqiryapti deganlarida ota bechora bildiki, uni haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shikoyat qilibdi. Endi bir tasavvur qiling, butun dunyolarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambar alayhissalomga o'z o'g'li bo'lib otasini ustidan shikoyat qilishlik qanchalik darajada og'ir ota uchun. Otasi o'g'liga: "Sen ketaver, man orqangdan boraman", dedida, orqasidan ketyapti. O'zlari shoir tabiat inson bo'lgan ekanlar. Bolasini orqasidan ketayotib, ichida bolasidan shu darajada ranjiganidan, o'g'lidan ranjib bir she'r yozib yuboribdi. She'rni tiliga ham chiqarmagan, baribir bolasini ehtiyot qilib, faqat dilidan o'tkazibdi, qalbidan o'tkazibdi. Ayni shu paytda Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalomga tushib: "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sizga Alloh taolo salom aytadi. Hozir siz oldingizga bir mo'ysafid odam kelyapti. Shunga ayting, san ichingda kelgan, ammo tilingga chiqarmagan narsani aytib ber deb so'raysiz", dedilar. Haligi odam keldi, o'g'li turibdi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam undan: "O'g'ling shikoyat qilyapti, butun moli, topgan pullarini, dunyosini ishlatib yuborasan ekan a", dedi. Ota aytdiki: "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, o'g'limdan so'rangchi, birortasini o'zimga ishlatdimmikin? Ishlatgan bo'lsam, opa singlisiga, amma xolasiga ishlatdim", dedi. Bu gapni gapirayotib Rasululloh alayhi vasallam: "Ey", dedi, "eh", dedi laqchada, ya'ni da dedi, to'xta dedilar, qo'y buni dedilar, qo'y bu gaplarni. San hozir kelayotganingda ichingda aytib tilingga chiqarmagan bir narsa bor ekan, shuni aytib ber", dedi. Haligi ota hayron qoldi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga yana bir karra iymon keltirib: "Siz haqiqiy Rasululloh ekansiz. Axir buni man tilimga ham keltirmadim, qalbimdan o'tdi, qayerdan bildingiz?" "Manga bildirildi, o'sha ichingdan o'tgan narsani aytib ber", deganda haligi odam she'r o'qib berdi. She'rni qarang: غدوتك مولودا وعلتك يافعا. Boqdim seni jon bolam, qalbim sururga to'lib. Quvonchga to'ldi olam, ulg'ayding yigit bo'lib. Bo'ldim kechalar bedor, senga yetganda alam. Tanda qolmadi mador, yetdi ko'klarga nolam. Go'yo edim men bemor, boshga yog'ilib toshlar. Qalbimga to'ldi ozor, ko'zdan to'kildi yoshlar. Firoq meni qo'rqitdi, chang solib senga o'lim. Dardlar meni yiqitdi, ming titroq tutdi qo'lim. O'sding bo'lib alp o'g'lon, kamolga yetib asta. So'zlaringdan yurak qon, bo'ldim-ku bolam xasta. Qilding menga qo'pollik, qalbimga berib ozor. Ko'zlarimga boqding tik, mahzunlik bo'ldi hazor. Otamanmi, o'g'ilmi, bo'lib qoldim men hayron. G'amga to'ldirding dilni, yurakni qilib vayron. Aqli yo'q, nodon deding, shuni sendan ko'rganim. Kuchsiz bir ojiz deding, ustimdan kuldi g'anim. Netay menga dilbandsan, qilgum senga yaxshilik. Axir menga farzandsan, yuz burmayman dushmandek. Mana shu she'rni o'qib berdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom yig'ladilar. Haligi yigitni shundoq ushladida Rasulimiz alayhissalom: "Anta va maluka li abik", dedi. Mana shu hadis sahih hadis, azizlar. "Anta va maluka li abik", sen ham, moli dunyoying ham otang uchun dedi. Otangniki, sen ham, moli dunyoying ham dedi. Hamma narsang otang uchun, shuni bilib qo'y dedi. Bizni hamma borligimiz ota uchun, azizlar.